Rossiya davlatining Sochi shahriga borib kelganimdan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda judayam ko'plab "Nimaga aynan sizni taklif qilishdi?" shu kabi savollar bilan judayam ko'mib tashlashdi. Directim to'lib ketdi desa ham bo'ladi. Hozirda esa ushbu haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Mani tanigan atrofimdagi insonlar, o'quvchilarim bilishadiki, man doimiy ravishda o'z ustimda ishlaydigan, Rossiya texnikasi asosida doimiy ravishda o'qiydigan mutaxassisligimni juda ham yaxshi bilishadi. Va o'quvchilarimga xalqaro toifadagi diplom va sertifikat berishim ham barchaga ma'lum. Va hattoki Rossiya tashkilotchilari mani 3 oy davomida kuzatishibdi. Man o'z o'zimdan borib qolmadim. Ular menga taklif bilan birga test sinovidan ham o'tkazishdi. Va qarabsanki, 3 kundan keyin menga javob kelyapti: "Tabriklaymiz. Siz muvaffaqiyatli testlardan o'tib oldingiz va biz sizni "Лидеры России" taqdimotiga taklif qilamiz va siz loyiq deb topildingiz", deya xabar keldi. Ko'pchilik aytishadi-ku, "Voy, man kutmagandim", deb. Yo'q, aksincha, man kutgandim va man bilardim shunaqa kunlar kelishini, ya'ni menga "Лучший преподаватель Узбекистана по детскому массажу" nomzodini menga berishdi. Manga bu taqdimotni haqqoniyligi juda ham yoqdi, chunki o'ylashimcha, bu taklif juda ham ko'plab mutaxassislarga kelgan, ammo saralanganlar soni juda ham kam bo'ldi. Bundan ko'rinib turibdiki, inson qanchalik o'z ustida ishlasa, shunchalik muvaffaqiyatlarga erishadi. Bu esa mening kichkinagina bir muvaffaqiyatim edi. Siz ham o'z ustingizda ishlang va birgalikda davom etamiz.